Mana start berildi шпаклёвка ga. Yigitlarimizga kuch quvvat bersin. Yigitlarimiz startda шпаклёвка ni boshladi. Xudo xohlasa, inshaalloh, yuzimiz yorug' chiqib ketadi degan niyatdamiz. Alloh kuch quvvat bersin mana shu yigitlarimizga. Tan joni sog' bo'lsin, topganiga Alloh baraka bersin. Hamisha xursandchilikda ishlayversin. Topgani to'ylarga buyursin. Bos, malyarlar. Mana start berildi шпаклёвка ga. Yigitlarimizga kuch quvvat bersin. Yigitlarimiz startda шпаклёвка ni boshladi. Xudo xohlasa, inshaalloh, yuzimiz yorug' chiqib ketadi degan niyatdamiz. Alloh kuch quvvat bersin mana shu yigitlarimizga. Tan joni sog' bo'lsin, topganiga Alloh baraka bersin. Hamisha xursandchilikda ishlayversin. Topgani to'ylarga buyursin. Bos, malyarlar.